Yomoni ketyapti. Mana. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli YouTube chorva ishqibozlari, Egamberdi o'z kanali obunachilari. 2026-yil bugun 7 yoki 7 iyun sanasiga, Xudo xolasa, Quva mol bozoriga kelamiz. Akalar, buqa narxlari bilan tanishamiz. Videoni kuzatib borishda davom etinglar, o'tkazib yubormanglar. Mana bunaqalarini ko'rsatamiz. Xohlasalar mana bunaqalarni. Joning sog' bo'linglar. Turuvdi, qaranglar, akalar. Voy, joning sog'. Kimdan ekan, aka? Nechi pul? 40 million. Qancha so'rashdi? 36 so'rashadi. Tarozigachi? 65 ming kam bor ekan, akalar, mana. 36 million tuyoqqa so'rashdi. Savdo известен? Ketdi, akalar, mana. Ha, bo'ylarni aytib ketay, bo'ylari, akalar, 140 плюс минус da. Mana bergisi talg'irida. Bu kimdan ekan, aka? Nechi pul? Nechi pul? Puli? 60 million. 60 million kam bor, mana, akalar. Jupi. Sherigi bilan. Bozor arzon. Bozor arzon, ha. Jupiga 60 million kam bor ekan. Bozor qancha qildi? Bozor 55. 55. Jupiga 55. Tuyoq nima so'rashni taroziga? Mana, akalar. Jupiga 60 million bu aytilayotgan, 55 million bozor qilibdi. Berilmabdi, akalar, mana. Joning sog' bo'lsin. Bo'ylari 135 40 davom berdi, плюс минус. Barakasini bersin, ketdik. Davom etamiz. Tarozi xizmati kerak bo'lsa, akalar, mana. Qiziqqanlar qilib ko'rasiz. Davom etamiz. Boshida chiroylilar turadi. Voy, joning sog' bo'lsin. Turuvdi, qaranglar, akalar. Go'zalmi? Shep kimdan ekan? Kimdan ekan sizlardan? Nechi pul? 26,5 savdosi bo'lyapti. Aytilayotgani 30 30. Mana, akalar. Egamberdi. 26,5 million данный момент savdosi bo'lyapti ekan, mana, akalar. Bo'ylari 140 плюс минус da. 45 ham chiqaveradi. Buqam. Joning sog', turuvdi, qaranglar, akalar. Ko'z emas. 30 million baho aytilayotgan, 24,5 savdosi bo'lyapti hozir. Siz bo'laveradi, qattiq turaveryapsiz. Ve barakasini bersin. Ketdik. Bu yeri kimdan ekan, aka? Yeri kimdan ekan? Voy, joning sog' turib, qaranglar, akalar. Ola kimdan ekan, aka? Oshdan ola buqa kimdan? Nechi pul aka? Sherigimi yo o'zimi? Yakka. 35 million kam bor. Mana, akalar. Ko'z emas. 35 million kam bor deyilyapti. Bozor qancha qildi oshdan? Bozor nechi pulga chiqdi? 30 million. Tarozida so'rashgan yo'q. 30 million tuyoqqa so'ralibdi, akalar, mana. Joning sog' bo'lib, turuvdi, qaranglar. Bo'ylari ham bu 145 50 плюс минус da o'ynayveradi, akalar. 35 ga ham bor ekan, 30 so'radimi, shunaqa. Mana. Turuvdi, qaranglar. Barakasini bersin. Ketdik. Chiq bo'ldi. Endi bu yoqqada qani shu xatoylaridan tim qora qop qoralaridan kelaman. Joning sog' bo'lsin. Aka, nechi pul ekan? Gapiring. Nechi pul ochdi? 25 deyapti, chicha kami bor. Kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor 19,5 qilyapti. 19,5 qilyapti hozir, mana. Ko'z bo'ylari 1.20 плюс минус da, keling. Ko'z tegmasin. Buqachamiz. Ko'rishdan ham shu olasizlar, yemlaysizlar. Yemdan chiqarib sotasizlar deydi-yu, xonalarida. Laykni bosib turinglar, akalar, layk esdan chiqmasin. Ber, rahmat. Ketdi, mana ola qoralardan. Akalar, go'zal bo'lib turibdi bular. Evet, mana. Turdi, qaranglar. Hozirga hormang. Nechi pul ekan bu ola? 35 kam bor. Bozor qancha qildi? 26 qildi. Mana, akalar, 35 million kam bor ekan, bozor 26 million savdo qildi. Berilmayapti ekan. Bo'ylari 1.30 плюс минус dagi buqamiz. Akalar, turdi qarang. Joning sog' bo'lsin. Lakni bosib qo'ylar просто. Savdo что? Ketdik, mana yana bitta ola qorasidan, akalar. Bunisi jinday pastroq, 1.25 shunaqa. Yon berdi, akalar, mana. Ammo yaxshi boqilibdi, ko'z tegmas. Ayollarni ham qaranglar, baquvvatligini. Ko'z tegmas. Shem nechi pul, aka? 28 kam bor. Bozor qancha so'radi? 24. Mana 28 million kam bor ekan, 24 million bozor qilibdi, akalar. Ko'rishlar mumkin. Bo'ylari shu 1.25 плюс минус. Aka, savdangiz bersin. Ketdik. Mana yana bitta. Российский gibrididan, akalar. Joning sog'. Bunisi швец. Bunisi российский gibrid. Ko'z tegmasin. Ojdo qancha ekan? Nechi pul ekan? 25 deyapti. 25 kam bor ekan, akalar, mana. Bozor qancha qildi? 21,5, mana. Bo'ylari shu 1.25. 30 yon berdi o'ynayveradi, akalar, mana. Ko'z tegmasin. Российский ni gibrididan, akalar. Barakasini bersin, oshno. Ketdik. Mana. O't. Bir nima bo'lyapti? Ko'rmay qoldim bir nima. Швец ni qaranglar, akalar. Joning sog' bo'lsin, turdi qaranglar. Ko'tlarni qaranglar, ko'z tegmasin. Turdi qaranglar. Yiriligini qaranglar. Kilomni bo'lmagan. Nechi pul, aka? 30 million berishyapti. Uyga olib kirib boqishli ekan. 30 million berishyapti, bermayapsiz. Mana. Швец tozasidan ekan. Akalar, ko'z tegmasin. Hamma yo'q toza-yu. Uni qaranglar, turdi qaranglar. Voy, joning sog' bo'lsin. Nechi pul aytyapti o'zi? 35 deyapmiz. 35 deyapti o'zingiz. Bozor 30 beribdi, akalar, mana. Ko'z tegmasin. Telefon nomeringiz bormi? Ayting. 93lik. 140 400 400 440 82 80. 82 82. Ko'z tegmasin. Mana 30 million qilishibdi, akalar. 30 tepasida savdo qilaverasizlar, xudo xohlasa. Mana. Швец ni originali deydi. Mana shu yerdan bitta rasmga olsak nima bo'ladi? Zo'r bo'ladi, layk bo'ladi. Ketdik, davom etamiz. Barakasini bersin, aka. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Istaymiz. Bu oshto qancha ekan bu? 21dan kam bo'lyapti. Uchalasini. 21 dan kam bu. Bozor qancha so'radi bularni? 19dan 3 deyapti. 19 dan uchalasiga berib berilmayapti ekan. Yana mana bo'ylari 1.20 плюс минус deb buqachalarimiz. Швеция gibridlardan akalar, mana. Ko'z 19 dan berilmayapti. Barakasini bersin, oshto. Ketdik. Hoppa. Davom etamiz, akalar. Mana. Beshov bitta tanla yoqqani beshovda. Nechi puldan ekan beshalasi? 21dan kam. 21 dan kam. Bo'ylari 1.15 dan 1.20 22 плюс gacha bo'ladi, akalar, mana. Ko'z tegmasin. 1.15 dan 20 gacha to'g'rilar, mana. Bunisi 1.15. 20 20 20 20. Mana плюс минус ga. Egan berdi aka. Mana turdi qaranglar. Zo'rmi? Layk bosib ketinglar, akalar. Bozor qancha qildi, aka? 18 dan qildi, berilmayapti, mana. Telefon nomer bormi? Ayting. Barakasini bersin. Davom etamiz, akalar. Hoppa, shu talpaga kirib turib, aka kelib turib. Suvdasi bo'lyapti. Nechi pul? 16 million 800 ming so'm. 16 million 800 mingga 16,5 sodasi bo'lyapti, akalar, mana. Mana Va'da savdolarimiz. Mana bag'da yeri bor ekan. Nechi pul ekan? Nechi pul ekan shu? Yeri. Barakasi bersin. Umuman mana toza rossiyskiy ekan, mana bor. Zo'r bo'lsa. Toza ekanda zo'r chiqqan ekan. Sudi qaranglar. Ver savdalang bersin. Ukam bo'lasiz charchamang. Yuradi dushi, ketdik. Bu o'tib olaylik. Mana hop. O'tib olaymi, o'tmaymi? O'tkazmayapti mana. Yo'q. Qani mana shu ko'taylikchi. Qiziq narsa bo'lyapti shekilli. Qaysi savdo bo'lyapti aka? Va nechi pul? 15 million 500. 15 million 500 mingga mana shu buqamiz savdo bo'lyapti. Akalar mana. Ko'z tegmas. Hoji aka, oling, 50 ming ko'zga qaramang, oling ishim ol. Boqamiz bo'lib. Yo'q, boqamizlar, ish yengil bityapti. Mehnat qilgan men. Yengil oling. Oshtoq oling. Undan kamiga bera olmayman. Oshtoq 16 ga sotib qo'yaman. Zalal qilganingiz yo'q. Endi oshtoq pul tikib olishda ham ayting, qo'rqmasdan oshtoq. Yo'q. Biridan foydasini biridan yeydi bu. Bilib bo'lmaydi, ertaga nima bo'ladi. Oling, xursand bo'lib, bo'ldi. Men Qancha? bergan pulni bermayapti bu. O'shanga chiqib ketamiz biz. Oshtoq pulingiz o'zi bilan chiqib ketadi oshtoq. 50 ming talashi. 50 ming. O'sha turibdi sotib berasiz hozir. Hozir 50 ming ag'uy bag'i. Bo'lsin yaxshi. Yaxshi bo'lsa ekan mana. Javob beraman deyapman-ku. Ketdi, nechi pul? 15 million 600 oldi. 15 million 600 ming so'mga baraka bo'pti akalar. Olganga sotganga Alloh barakasini bersin. Ketdi, davom etamiz. Voy ko'z tegmasin, mana bu kadrlar qaranglar. Like bosishlik. Ha, YouTube'dan. Voy g'o'zda bormi? Egan berdi. Nechi puldan endi bular? 17,5 dan. Bozor qancha qildi? 17 dan. 17. 17 dan qildi, 17,5 baho aytilayotgan. Kelaman. Chisloni yilda yozib qo'yibmiz qilib aytdi. Число ertamanda aytiladi boshida mana. Sistem. Boshida telefon nomer 93lik 064 7205. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 17 dan tepasi savdo qilasizlar. Bo'ylari 1.10-15 plyus minusdagi. Bu qachalamiz. Laykni bosib qo'yinglar. Davom etamiz. Barakasini bersin. Ketdik. O'p o'tib olaylik. Mana qator turibdi. Nechi puldan? 19 dan kami bor. 19 dan kam. Osh tog'a qancha qilyapti? Yo'q, endi so'rayapti. Endi. So'rang osh tog'a. Yo'q, siz chiqmaysiz. 19 dan kam bor ekan. Kelaman. Bu qachon? Barakasini bersin. Akalar 2026-yil 7-iyun sanasiga Quva mol bozorida bu qanaqlar bilan tanishdik. Video yoqqan bo'lsa likelar bosib turinglar. Keyingi videomiz yana bolasigilar haqida bo'ladi. Narxlari haqida bo'ladi. Likeni bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Kuzatib borgan hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.